Tadbirkorlar va fuqarolar diqqatiga Davlat aktivlarini boshqarish agentligi jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli yer uchastkalarini xususiy mulk qilib berishni boshladi. Hozirgacha O'zbekiston tarixidagi dastlabki 100 dan ortiq yurtdoshlarimizga yerga mulk huquqini beruvchi orderlar topshirildi. Sizda biznesni kreditlashda garov bilan muammo bormi? Yoki bo'sh turgan yer uchastkangizni sota olmayapsizmi? U holda Dav aktiv agentligi o'z mulkingizning haqiqiy egasi, order sohibiga aylanishingizga va muammolardan xalos bo'lishingizga yordam beradi. Vaqtni boy bermang. Bizga Davlat xizmatlari markazi yoki my.gov.uz orqali murojaat yuboring va mulkdorga aylaning. Murojaat uchun telefon +99 871 kodi bilan 259 22 79 call center 10 82.